Mana, assalomu alaykum. Biz Karshi bozoridan Ali. Bu yerda mana ukamizdan bu yerda qator hammasi umra uchun sotiladi, umra. Ko'ryapsizmi? Bu yerda ko'rinmay turganlari bor. Bu tomonda ko'rinmay turganlari ham bor. Mana bular qayrilgandan keyin ham bor. Mana shu hammasi umra safar uchun nimalar. Biz nimalar oldik? Endi shunchaki baribir kelib olyapman-ku, balki bir sizlarga ham asqatib qolar bir informatsiya sifatida. Endi buni men masjid uchun oldim. Buni u клей yo'q ekan. Клей sizmi? Bu bosh terlamas ekan. Mendagilar hammasi bosh terlaydiganlar ekan. Keyin mana yurishga mana oldim. Buni nomi qanaqa edi? Makasimo. Endi oq bunaqa oq ranglari bor menda. Shuning uchun mana bunaqani oldim. Keyin mana bu тапочка oldim. Endi nima bermadi-ku hali. Баня ga kirganda keyin dushda kiyadigan. Mana buni endi dushga kiyar ekanmiz, dushga nima qiladigan. Uyda bor edi вообще bunaqadan bir nechta. Keyin mana har ehtimol qarshi 10 ta ro'molcha. Magazindagilardan ancha arzon. Ancha arzon. Hamma narsa. Reklama qilayotganim yo'q, borini aytyapman. Keyin mana bu ремень, to'g'rimi? Bu ремень. Buni yana bir ikki xili bor ekan, lekin biz mana sal qimmatroq pishiqrog'ini oldik. Har holda u darajada chaqqan emasmizda. Keyin mana bu nima, bitta do'ppi oldim, oq do'ppi. Uyda ham bor bir qancha, lekin bu yerdan ham har holda shu Makkaga nimaga ziyoratga atab buni oldim. Keyin mana buni bu manaqa nimadan oldim? Buni nima deydi otini? TPP yaxtak. Oqidan bitta oldim. Buni keyin umradan kelgandan keyin men masjidga chiqqanda ham yozda kiyaman-ku. Shuning uchun ikkita ola qoldim. Arzon ekan, 100 ming dedi. 100 mingdan oldim buni. Boshqa yerda qimmat. Reklama qilmayapman. Bu maykalar. Hamma joyda 30 mingdan olib yurganim bu yerda 20 mingdan. Balki yana ham tushishi mumkin. Man reklama qilyapman-ku bu ikisini ichida. Keyin mana nimadan oldim? Trusidan. Bu 15 mingdan nima. Nima носки dan to'rtta dedim-ku, ikkita qo'yib. To'rttami? To'rttami? Ha. Носки dan oldim. Ha, mana eng asosiysi mana ehrom. Ha, bundan oldim. Qanchadan edi? Yaxshisi 210 mingdan ekan. Yomonichi, arzoni? Yaxshirog'i, arzon 100 mingdan boshlaydi. Ha, 100 mingdan boshlanar ekan. Mana, xudo xohlasa, hurmatli подписчик lar, sizlarga ham yuqishli bo'lsin. Mana shunaqa yaxshi niyatlar bilan kelib mana shu yerdan bemalol mana shu butun endi to'g'ri borib kirib boraveramiz. Hamma kiyimimiz hammasi tayyor. Endi aylanish bilan ovqatimizni beradilar, bo'ldi, boshqa hech narsa kerak emas. Mayli, omon bo'ling. Necha so'm bo'ldi? Bo'ldimi, o'chiraymi? Bo'ldi.